Này cho mượn nhưng mà có đi thẳng luôn hả? Mua không? Hả? Baqir gapirar ekan ular. Baqir baqir gapirar ekan. Urushyapti deb o'ylaysiz. Ana bir kuldirib chiqib bitta mana massaj bor ekan, qarang. Hamma joyda bir xil ekan, 150, umumiy massaj 200 ekan. Bitta olib chiqamizmi? Olamiz. Massaj. Bitta tufta qilib, ana rosa anaqa qilyapti-da, gid ko'rdingmi? Bitta ani. Bu hamma gapiga ishonavermaydi dedi-yu. Сразу anaqa qildim, hozir bildim. Bu yoqqa kelganda doktor ko'rib, to'ldirdi, nima qilib. Mizasi ham qotib ketdi. Yo'qotadi-da, ishla olmagandan keyin. U turistlar. O'shaning uchun shunaqa joyga bormanglar degdi-da. Turistlarda pul ko'p deb o'ylaydi-da. Mana mamitamji anaqasi chiroyli ekan ko'rinish. Magazinlar bor ekan. Mana shu yerda eslab qola olasizmi hozir qayerdan qayriladi? Voy, adashib ketdi bu yerda. Adashib ketasiz. Yo'q, adashmaysiz. Bu yerda birinchi mahalla, ikkinchi mahalla mana shunaqa anaqa qilinar ekan, mahallalarga bo'linar ekan. Mana eslab qoling, mana ayig'i eslab qoling. Katta mana gitara o'xshaganni. Green World otel mana bor ekan. Mehmonlar ham ko'p ekanda. Bu детский roq otel ekan deyman.